Axborot texnologiyalari taraqqiy etishi bugun zamonaviy tibbiyotda ancha qo'l kelmoqda. Innovatsion rivojlanish vazirligi yosh olimlari tomonidan baxtsiz hodisa tufayli aziyat chekkan bemorlar uchun yuqori sezuvchanlikka ega bo'lgan protez qo'llarni yaratish ustida izlanishlar olib borilmoqda. Ixtironing dastlabkisi sinovdan muvaffaqiyatli o'tkazildi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Vazirlik tomonidan 2019-yil e'lon qilingan startup loyihalar tanlovida ushbu loyihamizga qatnashib 500 million so'm grant yutib oldik hamda bu ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Hozirda 6 nafar talabani ish bilan ta'minlaganmiz hamda shu markazda nogironlar uchun maxsus mexanik hamda bionik protez qo'llar ishlab chiqarish yo'lga qo'yganmiz. Ushbu ixtiro insonning o'z qo'lidek bo'lmasligi mumkin, biroq imkoniyati cheklangan kishilar uchun umid bera olishi tabiiy. Sababi ushbu sun'iy qo'l yordamida kishi kundalik yumushlarini, misol uchun kiyina olishi, ovqatlanishi mumkin. Ixtiro muallifining fikriga ko'ra, nogironligi bor shaxslarga bionik protez qo'llar o'rnatish amaliyoti har bir mijozga olgan jarohatiga ko'ra 3D texnologiyasini qo'llash orqali amalga oshiriladi. Bu temir korpus qoplamada ishlab chiqilgan bo'lib, unda maxsus uni o'sha asosiy nerv sistemasi ulanadigan mioelektrik sensorlar bor. Ushbu mioelektrik sensorlar o'sha odamning qo'li uzilgan qismidan sal teparoq joyga qo'yiladi hamda muskullar orasidagi qarshilikni hisobga olib, motorlarni harakatga keltiradi. Nerv sistema orqali ishlaydi. Kaftagacha bo'lgan qismi gilza deyiladi. Ya'ni biz gilzani o'sha odamning ikkinchi bor qo'lidan o'lcham olib hisoblab chiqamiz va uni 3D modelini yasab kaft qismini qotiramiz. Gilzaning ichiga mioelektrik sensorlar hamda 2,5 amperli akkumulyatorlar qo'yilgan. Bir quvvatlantirgani 3 kungacha maksimum yetadi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, yurtimizda ilk bionik protez qo'l bemorga 2017-yilda qo'yilgan. Robotlashtirilgan bionik protezlar 3D printeridan chiqariladi. Bu esa uning narxini ancha arzonlashtiradi. Bu yangiliklar dasturida eslatib o'tamiz. Dasturlarimizni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining OTC platformasida ham tomosha qilishingiz va qayta ko'rishingiz mumkin. Yangiliklar rivojini biz bilan kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.